Fortis Motordan Ramazon uchun yangilik. Ko'plab mijozlarimizning talab va takliflariga binoan yanvar oyida o'tkazilgan servis klinikimizda mart oyida ham o'tkazishga qaror qildik. 2-martdan 7-martga qadar avtosalonimizning servis qismiga tashrif buyurib, bepul texnik ko'rik, kompyuter diagnostikasi va yurish qismlarini moylash, ya'ni смазка xizmatlari mutlaqo bepul bo'ladi. Texnik xizmatlar mutaxassislarimiz, malakali mutaxassislarimiz tomonidan amalga oshiriladi. Servisimizning ehtiyot qismlar do'konidan original va sifatli bo'lgan ehtiyot qismlar xarid qilib olishingiz mumkin. Qolaversa, sifatli moy va dvigatel moy filtrlari uchun chegirma narxlar e'lon qilingan. Bundan foydalanib qoling. Sanoqli kun davom etadigan ushbu klinik servisimizdan unumli foydalanib qoling yokida ushbu videoni Isuzu haydaydigan tanishingizga yuborib qo'ying. Isuzu, ishonch va sifat.